Hey! Yemang o'sha do'kani. Pissa shu o'lgur-ya. Hamma yeyapti-yu, dada. O'zi hozir ayron ichdi. Do'chadan keyin hojatxonaga admin bo'lasan. Dada, ana mashinangizni mindim-da. Ne streshga chiqib qolibman. Ne mashina bam pishdi mashina. Sen bola yomon zarar ko'randa bo'lsanda. Mashina qani? Metallonga topshirib yubordim. Asablaringiz joyiga kelgandan keyin kelaman. Dada benzinga o'tiribman, benzinga. Benzin to'kilib ketgan ekan. Maytakka kiyadigan shuni. Shu bolamni oxiri o'liksa qo'yaveraman-da. Molxonada benzin bor! Dada hojatga kirib, yigitni bitta yoqdim. Haligi benzin bor edi-yu, yo'li ketib qoldi. Zarar ko'randa jonimga tegding. Bor yo'qol. Odam bo'lganingda qaytib kelasan, mol. Men sizga ham ko'rsatib qo'yaman. Qanaqa odam bo'lib kelishimni ko'rasiz, vaqt ko'rsatadi. 10 ta qo'y yonib ketdi. Dalada deb o'ylayapti. Kimi? Pojarniydan keldik. Molxonangiz yonayotgan ekan. Yo'qol-ey. Tushuntirish xati yozib bersam bo'lmaydimi, dada? Molxonangizda gaz ballon ham bormidi?